Hamaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan men Jamoliddin Ochilov. Hurmatli tomoshabinlar, Toshkent viloyati Qibray tumani. Qibray tumanidamiz. Mana shu yerda sizlarga sog'in sigir va bug'oz sigirlarni ko'rsatib o'tamiz. Bugun sanamiz 8-iyun haftaning seshanba kuni. Ertaga xudo xolasa chorshanba mol bozori bo'ladi, Shora mol bozori. Bozorga olib chiqiladi shu mollar ham kesalaring. Bozordan olishingiz mumkin yoki bugun xohlasangiz bugun kelib ko'rib olishingiz ham mumkin. Bozorga yaqinroq jinamiz, xudo xolasa kesalaring. Yaxshi-yaxshi sigirlar bor. Kelib, ko'rib, sog'ib, boshqa sutini sinab olib kelasizlar. Ertaga agar bugun hech kim klient kelmasa, hozir video chiqarilgan bo'lsa, ertagalikka bozorga olib chiqilay degan mollarni ko'rsatyapman sizlarga. Kelasizlar va ko'rib olib ketasizlar. Agar bozor narxiga kelishtirib, bozor narxiga solishtirib ko'rib olaman desalar, bozor narxiga solishtirib ham olib ketasizlar. Bozorda bo'ladi, xudo xolasa mollar. Buzoqchalar ham bor ekan, agar sotilsa bular. Bular sotiladimi? Buzoqlar? Buzoqlar ham sotilar ekan. Mana bu menimcha rossiyskiy bo'lsa kerak, mana to'mchiga bo'yapman. Mana rossiyskiy bo'lsa kerak. Hozir buzoqlar haqida ham bir gapirib o'tib ketamiz. Kesalaring buzoqqa qiziqqanlar bo'lsa, buzoq ham sotiladi. Semental bor, yetik, pashti yetilib kelyapti bog'ozlar. Kelaveringlar, hurmatli do'stlar, mana sifat mollar tashqariga olib chiqiladi bu mollarni. Yorug'dan bir chiroyli qilib ko'rsatib boramiz. Olib chiqib ko'ring aka. Yelindi solgan. Bu mol nechta beryapti deysiz mana shuni? 35 ta berar ekan bu molimiz. Mana molimiz bug'oz. Semental bug'oz. Bularni men ko'rsatamiz hozir. Like bosib qo'ysalaring, hurmatli tomoshabinlar, xursand bo'lib qolamiz. Kanalimizni obuna bo'lsangiz, qiziq patpasa knopkasini bosib, qo'ng'iroqchalar chaqib qo'ysizlar. Ayta rossiyskiy ham bor ekan-a? Shoxlimi? Yo, shoxsiz to'qol turib to'mchiqib yo. Qaysi biri? Ro, yotganmi? Buzoqcha, buzoqcha. Ha, ular ne emas, rossiyskiy ular ham sotiladi alohida. Lekin sifat buzoqchalar ekan mana shuni. Mana shuni olib chiqinglar. Mana bu yelini rossa solgan mana. Bu ona bolar-a hozir? Hammasi ona bolar. Ona bola, yelindi mana ko'rib turganlaringdek shunaqa chiroyli solgan. Sutga kirdi-a bu mol? Ha, sutga kirdi. Nechtaga berasiz buni? 45 ta sog'ib ko'rib olishingiz. Sog'ib ko'rib olish mumkin-a? Sog'ib ko'rib, sinab ko'rib olishingiz mumkin. Ikkinchi tug'ish. Ikkinchi tug'ish. Mana bitta yangi buzoqlar mana. 4 4ta sigirni bolasi, 4ta sog'ingiz bor ekan mana. Mollarga gap yo'q, bolachalari mana, novozchalar ham bor, nazinchalar ham bor. Ko'z tegmasin mana shu molimizga, ko'z tegmasin. Xudo xolasa ertaga bozorga olib chiqiladi. Ertaga xudo xolasa chorshanbada. Chorshanbada ko'rishaveramiz. Bozorga kelsalaring. Yoki bo'lmasa zakaz qo'ysangiz mana shu molni olaman deb. Sirasi mana. Mana shu yerdan kelib olib ko'rasizlar. Mana hurmat qilsin. Bu yoqqa qarab yetalangki mana shu tarafga. Molni sifatiga gap yo'q. O'zi ham chiroyli mol ekan. Va yerini shunaqa solgan, endi ko'z tegmasin. Maqtasa maqtaga, maqtashga arzigulik mol ekan. Juda katta yelin solgan, ko'z tegmasin. Juda katta. Ey, yugurtirmang, qo'rqitmanglar. Qo'rqitmang. Tepasiga boyling, tepasiga. Boyling shu. Haqiqiy yelindor sigir ekan-da bu. Olgan odam agar qo'lda sog'aydigan bo'lsa charchab qolishi mumkin, apparat bilan sog'ilaveradi bu sigirni. Lekin qo'lda ham sog'ilaveradi. Qo'lda sog'iladi. Bitta sog'ilaringiz kerak. Best show. Oyoq qo'lini baylamaysiz, xudo xolasa. Yuvosh jonivor. Mana. Yelinlari hammasi ishlaydi, xudo xolasa. Ha, ko'rib turganingizni. Chotki sog'ilyapti mana. Vazir sog'ilaveradi mana. Sog'ib ko'rib olaveradi, xudo xolasa. Sifatiga gap yo'q mollar. Hozir soat уже asr vaqti bo'ldi. Kecha bo'lib qoldi, bugun kelib masalan kerak. Yelinlari dahshatli ekan ikkala molda. Bir-biridan qolishmaydi yana. Mana shu birinchisi necha litrga beraman deysiz? 40 litr sutga berar ekan. Yaqinda o'sha 40 ta 45 ta deb aytiladi o'sha molda. Tug'di bu hozir, to'g'rimi? Tug'di. Bolasi bu qachon? Bolasi shunaqa, xullas bolasi bor. 3-tug'ish tug'dimi? 3-qorin tug'ibdi mana.
Hadi ben yelenini şuna kasa gelme, düm tost tut kalasın bana, bana yelenini. Asas sağlayayım ben, körüp durgenden gidi. Daha halası, yakşı bir yerip dursayız, ye deştilerini, yakşı üstü beri uğrağı, daha halası. Bunu sana ne işteki veririz? 45'te. Bunu 45'te veririz, ha? Bu 40'ta, bunusu 45'te verirlerdi. İkilem olan birbirinden karışmayı degen güzel mi onlar? Sıfatlığı gibi yok, çıroylu mu? Judayam chiroyli mana yetalab ko'rsatib qo'ylar. Mana shu ukamiz. Ha, ko'rsatib qo'ying uka o'zingiz. Ha, shu ukamizni ko'rsatib qo'ying. Japas qop tushmoq. Ha, shu taqa qaytarib yuborasiz, mana. Holati zo'r. Bu hozir galishdi endi, to'g'rimi? Nemis bu. Bu nemis. Nemis parvoda mana. Bo'ldi, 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 uka belib qo'yasiz, mana. Haqiqiy o'sha havas qilib boqadigan mol-da. İndemeydi sokkan peyde doğru mu? İndemeydi. Pülü kaç yedin bunu? 35 doğru olmaz, geliştirip yaramız. 35 milyon soğuk, kemi var. Kemi var. Bu mu oğlumuz gibi? Bu nesi ki? Bu nesi gen full düşmüştü. Bu yem şu nakta, 35 milyon. 70 Nergisini milyon. Geç. Nergisini geç. 70 milyon kemi var değil. Yeni de öyle Bolişik'e Bolişik'e tepeste gelir. Tepeste gelişir oranı. Tepeste gelişir oranı. Haydi oğlum. Bu ikinci karım bu. Bunisi ikinci qorin, hurmatli do'stlar. Haqiqiy o'sha yelini shunaqa chiroyli solgan bo'lsa ham ko'rsatmasin. Endi maqtasa. Undaroq. Maqtasa maqtaga o'lik. Kattaroq bo'ldi. Aha, bo'ldi, bo'ldi. Ayis. Cho. Ayismi, cho. Buni ham bolasi bor. Ha, buni ham bolasi. Buni bolasi. Belab qo'ying, belab qo'ying. Buni bolasi erkak, bu qochar. Ha, buni urg'och mana. Yorroqga aylanchi, ikkovini ko'rsataylik. 70 milyon bo'lyapti da. 70 milyon kami bor ekan, hurmatli do'stlar. Lekin sifat sigirlar. Mononi yerini uzun asiga sog'irgan yaxshi. Uniki bundaq asiga sog'irgan. Bir-biridan go'zal mollar. Egar yo. Nargis 30 tali. Tay, hozir mana shu kiraman. Bunisi 30 litrga berasiz. Ikkinchi qorin bu. Ikkinchi qorin 30 litr sutga beradi bunisini. So'raganlar ko'p, lekin 30 litr degan. Bu arzaroq bo'lsa kerak, ha? Ha. Qancha bunis? 27 so'm. 27 million so'm kam bor. Bolasi bor buni ham, xudo xolasa. Buni ham 30 ta sutga berasiz. Ha, bolasi bor, yana qochishga tayyor. Kuylab turibdi tuzi. Ey, ey, ey. Shoxing qichi. Shoxing to'lash shox. Bunisi ham arzaroq. Ha, buni ham 27 so'm. Bunisi ham 27 million so'm. Rossiyski. Sifatli mi var? Ne işte? 22'de. 22 litre süt bir abi bu malımız. Birinci karın. Birinci karın. Bu arzı rak. 25 milyon son. 25 milyon son bu nasıl? Mette buzakla bu arada satıl edin. Kim her şey gösterdik? Satıl uğradı içinde. Yok kanı satıl uğradı. Qanchadan endi bular donaga? Hammasi har xil, ana kattalarimiz bor, nemislar. Mana uni emas turgan. Ha, ana ana parodadan, 45 taligimizdan. Bu necha pul? Uni ham shundan. Bemasmiz? 6 so'raymiz. Tompichka bo'lib ketdi o'zi ham. Mana molingiz yaxshi bo'lib ketdi ancha. Ko'rdingizmi? Sizga olib yuribdim. Ha, yo'q. Qancha shu? 5 so'raymiz unda. 5 milliondan. Faqat oyog'ida tort yangi tug'ilgan paytda chiqarib qo'ygan mol. Ha, hozir zo'r bo'lib ketdi. Yuribdi, nomasi. Ha, achamayaptimi? Yo'q. Lekin eng sifatlari mana shu ikkalasi o'tib qoldi. 35 million so'mdan kami bor ekan, hurmatli do'stlar. Molni ko'rib turganlaringizdek yaxshi mollar. Kami bor, xudo xolasi mana shu kelib. Yaxshi, yishi, ichishi gap yo'q mollar. Dumini aqqa tortib yuboring yaxshi dumini. Mana, mana yerin. Yerinmi san yerin. Ko'stimasin inshaalloh. Mana. Buni siz sal vaqt torting-chi. Burib yuboring-a. Voy. Mana sizlarga mol. Kamdan kam uchraydigan yelindor sigirlar. Chotki mollar. Hozir bu yerda mana bog'ozlar ham bor-a, ko'rsatdik. Sementarlar bor bog'ozlardan. Mana osi sherigi, bular sherigi. O'zingiz oldingizda. To'g'ri, to'g'ri. Bu bog'ozida mana. 8 oylik bo'ldi bu. Qorang'i ketdi. Bu ham 45 tagi sotiladi.
45 litrga berasiz. Nargisi 40 litrga. Bu qanaqa barovda? Bu anaqa bilan nima chachishgan? Semental bilan rossiyski. Chachishgan. 45 litrga berasiz. Bo'ldi. 40 litrga ketadi. Buni 40 litrga berasiz. Siz anulardan ham bo'g'ozligini shunaqa somali derdingiz. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Keyin savorda yerimda. Ona semental ham, ammo g'ovdalim olgan lekin. Trik vazmiga 700 kilodan oshadi. Yo'q, 830 kilo keldik. 830 kilo keldi? Ha, bir oy oldin 830 kilo keldi. 830 kilo ekan, hurmatli do'stlar. 830 kilo. Faras qilaverasan. Voy, bular narxi qanchadan ketdi? Bular 32 dan so'raymiz. Semental 32, narga 32. Bu sog'dim? 6 oylik bo'g'oz 22 litr suti bor. 22 litr sut beradi 6 oylik bo'g'oz, ona bola. Yo'q, bolasi yo'q. Bolasi yo'q. 6 oylik bo'g'oz. Bunichi? Buni 23 so'raymiz. 23 million bunga so'rayapsiz. Bo'g'oz ham. Ta, buni biz bo'g'oz emas. Ona bola. Ona bola. Bolasi necha oylik? 2 oylik bo'ladi. 2 oylik. Ona ikkinchi qorimi yo birinchi? 2. Ikkinchi qori. Kelasang. Arzon. 24. 24. Oxirgi ma'lumot mana. Bu ham 24. Bu ham 24. Bolasi bormi? Bor. Ona bolada? Nechta suti bor buni? 20 ta. 20 litr sutiga berasiz. Ona bola. Mana hurmatli do'stlar, kesalarning yaxshi sifatli mollar shetda. Kelib, sog'ib ko'rib olinglar iloji bo'lsa, yedishdi, sog'ligi, bo'g'oz bo'lsa bo'g'ozligini tekshirib olishingiz mumkin. Hurmatli do'stlar, mana videorolik tugasaga bo'ladi. Hammaga omad, ishlanganga rivoj. Kelib, ko'rib, yedishdi, sog'ligi, suti, hamma yog'ini mana shu yerda tekshirib olishni tavsiya qilaman. Hammalaringga omad, ishlanganga rivoj, charchamanglar. Kelaveringlar.